Preview. Preview. Tashkent Go aziz do'stlar, mana Toshkentga yo'l olyapmiz. Xudo xolasa aylanib ketamiz do'stlar bilan. Kutingizlar, короче. Tashkent Go degan video bo'ladi. Xudo xolasa yo'l boshlandi. Давай! Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, mana soat hozir. Buni 600 dollar mana shunaqa, 700 mana shunaqa. Aziz do'stlar, soatimiz ham 12 bo'ldi, xudo xolasa biz hozir Laplabga keldik. Laplabgadan xudo xolasa Laplabgadan to'g'ri Toshkentga qarab ketyapmiz. Xudo xolasa Chorvoqqa ketyapmiz. Bizni kuzatib boringlar, xudo xolasa qiziq-qiziq jalalar oldinda. To'g'ri uxlab qolay dedi, shofirimiz ham, oshnamiz ham yo'lda uxlab qolay deyapti. Ko'zimiz ketib qolyapti, chestniy gap, ko'z ketib qolay deyapti. Nima gap? Yana xudo xolasa qattiq olamiz, borib haddishi aylanib. Islom biroslar bilan. Biz ular bilan. Dipashov. Ma'lona bo'ladi, boshlaymiz, ma'lona oshnamiz. Xudo xolasa zapravka qilyapmiz, hozir zapravka qilib dальше yo'l davom etamiz do'stlar. Davay gaplashamiz. Abi, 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 abi. Abi, gapirma, gapirma, gapirma. Meni olyapsanmi? Assalom. Assalom. Assalom deganda assalom. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Ketaylik. Sotamiz qurtob. Zatida olaylik. Mazasi oliy. Pulinglar aka, o'zinglar kutib pulinglar. Qurtob olyapti aziz do'stlar. Yo'lga to'xtadik. Ma'lona. Nima gap? Ey, qalaysan? Ey, qurtob sotamiz, qurtob. Qurtob sotamiz. O'zi oliy, mazasi oliy. Xudo xolasa aziz do'stlar, yana ancha bor, ozgina bor, ancha bor. Ancha yo'l yuramiz, ko'zlar achishib ketdi lekin. Shimib ketadigan qaysi biri? Olamiz, qurtoblar do'stlar. So'kinma gapir, jon-jon gapir. Biz gaz qo'ydik. Ay, nima mashinaga. Kelyotgandik, vangillatib. Mana bu odam benzin quydi. Ko'rsat, ko'rsat. Mana, mana, mana odam, mana mana shu odam. Aylan mana shu odam. Mana shu mashinaga mana benzin quydi. Benzin quygandan keyin pak etdi. Endi kuldi oyadi asabni buzib, ha, somsa. Somsa kulma dedi. Yo'q, mana usta yo'q, aziz do'stlar, usta yo'q. Mana. Bular o yoqdan yetalab tushdingmi, nima balo, o yoqda eding mashina. Men o'ylab tursam, men kelib qoldi mashina lekin. Biz Mirza cho'llarda qolib ketdik, mashinamiz buzilib qoldi. Mana dalali, tolali, men metan zavrabga. Andijon narujna solib ketdi. Mana, aziz do'stlar, orqada poyezd yo'li ekan bu yog'i. Prez bor ekan orqada. O, yarim bolalar ketdi usta chaqirgani, xudo xolasa eson-omon Toshkentga yetib olaylik. Ha, nima demadi? Hozir azatda ishlar. Yo'lni uzilib qolgan. Shunaqa gaplar. Uxlab bir uxlab turdim men orada. Aziz do'stlar, mana soatimiz ham 2:11 bo'libdi. Prosta mashinamiz buzilib qoldi, bilan bitta mashinamiz biz ketayotgan mashina buzildi. Matizimiz mashina orqasidan yurib ustaxonaga keldik. Itardik, boshqa narsa qildik. Endi ustaxonaga keldik, ko'ramiz endi nima bo'ladi. Mana shu keldik. Shunaqa gaplar aziz do'stlar. Ko'ramiz dalishni bo'ladi. Aziz do'stlar, mana soatimiz ham 4:08 bo'libdi, hali ham uxlamadik. Hali заправка damiz. Endi xudo xohlasa ertaman 6-7larda ustalar keladi. Ustalarni kutyapmiz. Ustalar kelsa iloji boricha to'g'irlab keyin yo'lga chiqamiz. Yarim bolalar ketdi. Xudo xohlasa biz ham tezroq tuzatib endi yo'lga chiqamiz. Mavlono yukini solyapti. O'lash bilan band mashinada. Mana. Beri. Hali o'tirib заправка da. Точка. Gaplar do'stlar, xudo xohlasa yo'lga chiqamiz, iloji boricha harakat qilamiz. Xudo xohlasa iloyim tuzalib ketsin mashinamiz. Endi peshanada bor ekan shu kun ham. Ustalar bilan boramiz, boramiz, borolmayotgandik. Sinfdoshlar bilan ketdik deyular, bo'pti deb men ham ketdik degandim. Mayli, yarim yo'lda mana Payravalga yetmasdan mashinamiz buzilib qoldi biz boshina. Nima deymiz, kutamiz endi xudo xohlasa usta kelishini, ustaga ko'rsatamiz. Zerikkandan mana bu yoqqa ham o'tdik bir qator. Yo'lda tushyapti уже. Yani osmon bilinyapti, bilinmayapti, bilmadim, u atak yo'lda tushyapti. Yo'lda tushyapti. Mana gaplar. Bular bu yerda do'kon ham yo'q, bu yoqda bir aylanadigan joyi ham yo'q. Bitta shu заправка bor ekan, o pastda yana nimalardir bor ekan. O вообще mayada joy bor ekan. Degan joylari bor ekan. Uy ekan, kelib bu yerdan. Xilvat joy ekan, to'g'risi xapi ekan ancha uy. Hadi do'kon ham kunduz ochiladi shekilli. Hozir yopiq, yomg'ir yog'ar shekilli, yomg'ir tashlayapti shu. O, lekin havo yaxshi ancha. O'zimizga qaraganda shamol bo'lyapti, yaxshi bo'lyapti. Bunlarman. Zo'r. Ma'lum uyquni tinmay solishdan boshqa narsani bilmayman. Ma'lum. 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 Ma'lumni. Uy. Uy. Katta uxlayapti bu вообще mandan nima uxlayapti. Ma'lum. Nima? Ne? Вообще bomba. Muzlab qo'ygan. Men hali uxlab oldim bir qator. Qo'yadi mashina buzilganda. Endi yuk unchalik kelmayapti. Biroq mashina tuzaladigan bo'lsa ketaverish kerak bu yerlardan tezroq damni olib. Bir kun qolamiz endi bu yoq. Shunaqa gaplar. Havo lekin yaxshi bo'lyapti. Maza qilib o'tiradigan bo'lyapti. Aziz do'stlar, mana уже mashinamiz xudo xohlasa tuzaldi va nihoyat soatlari minglarimiz 7:59 8 bo'libdi. Xudo xohlasa endi mana Chadakka yo'l olamiz. Endi mana Perivaldan o'tamiz. Xudo xohlasa bosamiz. Gazini bosamiz, Mavlono gapiryapti. Xudo xohlasa. Eson-omon mana shu ustona Xudo xohlasa endi bu yog'iga dalishni davom etamiz. Eson-omon yetib boraylik. Gaplashamiz. Take you to the candy shop. Yeah. Wanna taste the what I got. Push up on it, temperature rising. Okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your fans teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it come to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not in your hand. Take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop, candy shop, candy shop, candy shop, candy shop, candy shop, candy shop. I'll take you to the candy shop. Give it to me, baby, nice and slow. Climb on top, ride like you're in a rodeo. You ain't never heard it sound like this before. Cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through the door, she get to pulling on my zipper. It's like it's a race, you could get undressed quicker. Isn't it ironic how erotic it is to watch in thongs? Had me thinking about that ass after I'm gone. I touch the right spot at the right time. Lights on or lights off, she like it from behind. So seductive, you should see the way she whine. Her hips in slow-mo on the floor when we grind. Long as she ain't stopping, homie, I ain't stopping. Dripping wet with sweat, man, it's on and popping. On my champagne campaign, bottle after bottle is on. And we gon' sit there and go when they bottle is gone. To the candy shop. I let you lick the lollipop. Oy, bitta qadr toshni Qanaqa? Вообще maza. Такой легкий воздушный. Oho. Ну, да. Bitta qatiring mana shu yerda. Oh, beradi, beradi. Shit. Abrorboy, ketdik, ketdik-a. Chorvoqqa yetib qopti ola. Hoybeklar yetib qopti. Ma'lum? Ketdik. Ma'lum? Ma'lum. Ketdikmi? Bitta qatirib qo'yamiz, bitta yurib. Shu ketdik deyapti ona. Ketadi, ichida mana. Toza havo ichyapsan, u hali men zaif boshqa. Ha, zaif qilma. Hech bo'la olmaydi. Ketdikmi? Ketdik-a, ma'lum. Qaytyapti, kira olamiz. So'kinma, keyin qaytyapti. Ketdi. O'la. Aziz do'stlar, mana joyga kelib qaytyapmiz. Kiramiz-da. Oldiga o'tirasan. Orqaga chiqsan. Yo'q, men oldiga. Yo'q, orqaga. Keldik Toshkentga, aziz do'stlar, mana nihoyat. Zo'r parasidaga biz o'zini. Ertaga qarab ketyapmiz, to'g'ri. Ma'lon qori. Chorvoqqa borib keldik shunaqa qilib. Biz kayf ko'rdik, kayf. O'tir. Yana ashaga boramiz. Tavtor qilamiz, tavtor. Tavtor qilamiz. Aziz do'stlar, mana Toshkent Xaltonga ketyapmiz hozir aylanib. Toshkent ichiga kirdik уже. Xudo xohlasa. Gaplar. Men temadamiz ama valla. Voy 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 voy, usha uni rostdan ushlash kerak edi. Voy, nima ko'r, Abrobda qarab qo'yinglar. Ko'z chiqib ketyapti bobor. Kondoshligida hammani kondosh. Ona ko'rib qo'ydi, bilos qarab. Meni ko'nalar. Voy, gandorlar. So'kinma, so'kinma, bilos. To'sha bolish qilib yotdi ko'nalaring. Voy bile, aziz do'stlar. Vashi bo'lmagan ishlar bo'lma. Xalqlar do'stlik san'at saroyini oldidan orqasidan biz hozir. Chekkasida o'tiribmiz mana ma'lum do'ppilari bilan g'alati ishlar bo'ldi. Hali mana so'kinib Abroli so'kinma. So'kinib mana mana ust boshlarni xoran qilib tashlabdi, kim bo'lsa ham biladi. Ma'lon degan bitta bola bor ekanda to'ppilik. Iva. Ashqisi Yotib keldi. Ana yerda ufuradi. Iflos to'planib qolgan ekanda, men qaram bilan kim ust bosh, menga qizig'i yo'q, sen to'plab qo'ygansan deyman, sen Ana ishing. mana uni ust bosh. Bilmayman, короче, aziz do'stlar. Valaki taqima. Andijonga borib olaylik. Mana bu yerda magazin bor ekan, bu yerda borib kelish kerak. Eriyapti, hamma eriyapti. Ma'lum eriyapti. Hamma eriyapti. Mana ishtonlar ishtiryapti. Bor ashadi katta. Tursinlar ishtiryapti. Bor odam deydi. O'lyapti mana mana. So'ngi paxtakor uka. Shunaqa gaplar. So'kinma, so'kinma. So'kinma. Biz nima qildik senga voy bila. Yur nahfu qayerdan oladi? Bittamiz 8 kilometr yurgizib bo'lganimiz. Bittamiz. Hali og'ir kunida kulib turganimiz ha bittamiz jazosi. Eng yomon ashula ekan, ammo lekin. Salom deganda ochiladi. Soatimiz necha bo'libdi? Soat 12:44, bir soat ham mana abid qilmadik, mana 2 kun, bir kundan bir choy ichmayapmiz. Yashi bo'yi, kecha kuni ichgan bo'yi, kech payt. Hali jalab umuman choy ichmadik, Burgutdan tushib to'xta degan to'xtash kerak edi zaiba. Mana o'lib qolay deyapti. Siz nima qilyapsiz bola? Do'ppizga Xudo qochdi. Aminga Abror qo'y kelyapti. Abror o'zgarib kelyapti. So'kinmay iflos. Abror qori, qalaysiz? Abror o'zgardi degan videolar. Suv olib ichamizmi bolalar? Keldim, maza qilyapman. Chorvodaman, chorvoda deb qo'ydi Abror. Aminga. Ey bor, adam suv olib kelsang ichamiz shu zaiba. Bu yoqqa o'tib ketdik. Ashshi tarafga bu yoqqa. Palatskiy. O, bila. Deb. Bo'ladi. Azim Rabbi. Aziz do'stlar, o mayli magazin bor ekan. Ko'p. Juda ham oz bo'lgan. Avval bo'ri. Yurish. Ma'lum yur. Do'stlar, mana Toshkent uyatiga o'tyapmiz. Magaziniga. Haligi Toshkentliklar bilan yurmadigan bu yur. Aziz do'stlar. Do'stlar, yur. Aziz do'stlar, yur. Yur deyapman. Abrorga qayerga? O, bila, pastga deb qo'yaylik. Osiyo beraylik. Mayli deb. Bar mana shu yerda ekan, hayotda. Assalomu alaykum. Mana Magic City ichiga kirdik, qoch. Qoch. Magic Cityga keldik. Biz keldik. Oxiri issiq bo'lyapti lekin. Mana. Suvni tozalayapti. Atmosferasi normal ekan, aziz do'stlar. Moyam boshqacha qilib qo'ygan ekan. Kalladashachi, a'lo. Basen ekan. Akalar nimadir qilyapti. Ma'lum. Corporation. Bellissimo. Basri baba. Basri babaga kiraylik, ketdik Basri babaga kiraylik. Ammo Basri baba qilmasa bo'ldi, hamma pul. Abror yurishingdan vashshiysan. Hamma pul kartada deb qo'ysan-da. Ey, kelinglar menga qarang. Karta mana shu to'g'ri ketsin. Vola, vola, vola. Menga qarang. Abror, Abror. Bo'rdi qarab, yurish. Bu yerda ma'lum bor ekan. Bu yer ma'lum ekan. Bu yer kirmay boraylik, yetdik. Cho'ntagini qisqoniki. Sochingni suzma manga qarama. Do'ppilar bilan mashinga chiqgan. Aziz do'stlar, mana atmosferani biri. Issiq ekan hozir, oston haliroq kelamiz. Haliroq kelamiz, ketdik. Mashina qada? Issiq bo'lyapti. Mashinami? Gentra 1.5, Gentra 1.5. Issiq, taniroq keladi. Biz fast fooddan o'tyapmiz, olmayapmiz ekan. Nima qilyapsiz? Bo'pti, fast food yeymiz ekanda, yurmasin, o'lmasin. Ketdik. Ya, nimani rozi adam yeydi? Ana shunaqa qilib kulib o'tib ketadi, ammo abror. Issiq qattiq bo'lyapti aziz do'stlar. Mana bu yog'i. Men o'zing bilgan. Ma'lum, ma'lum, ma'lum. Sekinroq, sekin. Nima qilib yeymizmi yo kech payt kelish kerak ekan, bu yerga maza qilib. Evsda yeymiz, ketdik. O, o'zimiz Evsda yeymiz, ey. Ro'ziboyev. Ro'ziboyev, Ro'ziboyev. Hadi. Ketdik. Odam kamroq ekan. Nima bor ekan? Atmosfera normal ekan lekin. U ichkilik emasmi? Atmosfera normal. Ichkilikka o'xshayapti. Gullar qo'yib qo'yishibdi. Bo'pti, yurishmani. Voy bila, yana qaraydi. Nima salqin ekan lekin. O'yin ekan u, Texas. Seni olib kelding nima shaqqa? Hozir salqin ekan. Mana salqin ekan. Nima qilding? Billa. Nima qilishni bilmayapmiz hozir, aziz do'stlar. Ma'lum to'g'ri quray. Plos to'g'ri qo'y. Abror. Ha, 1 kilometr bor. Choy ichgani keldi. 3 kundan beri choy ichmaymiz, choy ichmaymiz. Xohlasa choy ichib, sheriklar ketdi, sheriklar olib ketamiz. Shunaqa gaplar. Королевский hot-dog yegan 30 ming. Non, ma'lum, nima non bilan non bilan fast food bilan non yesa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Go'sht. Go'sht bilan yeyiladi, go'sht bilan. Ma Pepsi'da senga beraman. Nonga yutib yeb ketasan. Go'shtli gumba degan ham mashhur-da. Bu bilmaydi. Hisobli go'shtli gumba. Go'shtli gumba deb tilib yemaganman. Grechkali, gindo. Grechkali, grechkali gumba. Hozir qovun tushganda ma'lum. Non bilan tatlı yeb bo'lmaydi. Men hozir ovqat aytdim deb bo'lyapti. Men ovoringlar, men ich qo'shuvdi. Ayt, ovoz. Ashi, trigger bo'lyapti mana. Seni boshingda. U kelguncha Hostel. Chetdan joy egalladimmi? Qattiq dam olamiz endi, bitta uxlab tursak shu bilan yana qaytamiz o'zimiz Andijonga. Soatimiz 3:23 bo'libdi, bitta damni olib turib, keyin yana Xudo xohlasa o'zimiz Andijonga qaytamiz. Chaylanib. Shunaqa gaplar. Salomon kelib oldik, hamma yo'q zo'r. Maza qilib bitta dam olsak endi qorin to'ydi, abad qildik. Shu bilan yana Andijonga qaytamiz. Nazon bo'lib, Nazon bo'lib, Islom oldiga kelib, bunday ko'rib, Mati kirganini his qilmabman, hech narsa ko'rib o'tirib. Bu ko'rsam qo'lga gapirsin. Yo'q, to'xta. Shekspirdan. Tushunadi, to'xta. Ya aytmadim. Omom yaqin ekan. Ko'zlarim. Islom bitta videoga olib qo'ymasdan. Videoga olyapti o'zi. Yo'q, sen. Balkon deb qo'ydi, balkon. Balkon. Ma'lum, ha? Ma'lum. Ma'lum, Asimo. Ma'lum, ma'lum to'g'ri ayollar. Ma'lum, qizlar bor ekan lekin. Hali bor ekan. Hozir ko'rdim. Kelmaysanmi? Chachingga nima bo'ldi? Ketaraysan, bechkasi. Olib Nima? Kelin bo'lsa haydaverasan. Yo'q, kelish bilan Kilish. Abror. Kilish. Abror. Abror. Zo'g'a sherli. Ketolmay qolmayli. Yo'q, ketolmay qolmayli dema, majbur, majbur. Uydan bo'ldi. Ey, Kilish nima? Telefoningni ber unga. E bo'ldi. Ro'zbek uxlayapti. Ro'zbek latib oldi, vashshe chaqchagan. Yo'q, Ro'zbek ham uxlayapti. Sen ham uxla, Abror. Ha, uxlaydigan odam uxlayveradi ana. Biz ma, biz qozonga oqib. Endi. Ko'rganlar Ba'zan O'zi tan. Senga o'qaman. Mana qilib Borib kelgungizdan bundan chiqardi. Mana oqizib Islom, sen ham ko'rging kelyaptimi? Ko'rib bo'lganman ukam. Ko'zingiz tuzilib Aziz do'stlar. Endi. Mana buyog'i tashqari ko'cha. Bir uxlab turdik mana. Xohlasa sekin o'ylangan chiqamiz. Nima gap? Shunaqa gaplar. Salqin tushib qolibdi ancha. Uxlab turdik keyin. Vashshe go'zal. Maza qilib o'zing yotding qilasizmi? Aziz do'stlar, Ko'rib bilish. oylangani ketyapti. Hozir cho'milish. Bor chacha. Zatni yuring. Bolalar. Ro'z o'g'li. Yo'lni qaytar, zatni yuring. Men olib chiqib ketaman. Kim sizni buni olib chiqyapti? Yuring. Hozir ketyapmizmi? Ha, yuring. Qonni yuring. Qonni yuring. Bitta oldi orqa qiling. Aylangani ketyapmiz endi bir qator aylanib kelamiz, xohlasa. Men o'tirmaymanmi? Bo'pti, o'tiraver. Hozir bu Ketyapmiz endi. Toshkentga bir tur aylanib kelamiz. O'zi olib chiqolmaysan. Bizni mashinadan sekin chiqyapti mana. G'azabdan dedi. Nima ekan dedi. Boshqa qizilyapti-ku. Qotma. O'zi, ne bu? Zo'r, nimaga? Zo'rlarga ketib qolyapti. Bozor joyga keldik. Nima ekan? Alo. Qanday? U yog'iga ham o'tib ko'rsak bo'ladi. Atmosferasi. Nimaga boshqa? Ha, keldik, jon aylangan. Oraya chaqiryapti. Videoga olyapman. Bitch, rest in peace, severing every single enemy. Leprosy to your gang. Toshlari. Magazinni ichidan chiqdik endi qayerga ketishni bilmayapmiz. Qayerga o'tamiz? 1 kilometr. Xohlasa endi sekin kech salqinlanamiz. 1 kilometr chiqib qolaylik. Gaplar. Ha, bir soatdan azon Dunyo seni tog'ang Emas. Amaki bachang man. Mana bunday dugonlar. Ey, achchiqdan. Ey, achchiqdan. Ana, ana, ey. Ö, ma'no qolib ketdi. Jalab. O, kelyapti. Somsa bu. Take you to my cover, carve you up in certain patterns, tack you with the rings of satin, take your bones and make it shatter. You the jester, I be the king, taking on my mic. Aziz do'stlar, xalqlarimiz saroyini tantanaga kelgan. Ol. Mana dedi. Ro'panamizni Voy, monga qara. Million, bravo, maksimum. Hashtaglar mana shu yerda konsert beradi. Islom bilan mashhur bola gapiradi. Do'stlar, O bitta odam olsin. Necha so'm? 8 kishimiz. Ey, 8 ta bering. U qayergacha o'tadi? 13-ni. Aziz do'stlar, mana metroga bilet oldik, o'tdik, endi bolajon metroga chiqamiz. Bitta sherigim qolib ketib qolganini kutyapmiz. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Oxirgi marta 2016-yil keluvdim men. Qachon chiqding oxirgi marta? 2016. 16 17. Men ham olaman. Men ham olaman. O, 2 og'iz to'xtatasiz. 5 minut. Короче. Voy, o, kutilyapti. Mashinani qulflaringlarni. Nimaga? Nima? Hali beri kelmay shekilli. Temir yo'lga bo'lsa kerak, Bu ham temir yo'lga bo'lsa kerak. Bo'lishi mumkin. Nima bo'lsa kerak? Ha. Shaka bo'ldi. Shaka bo'ldi. Menga benim akam o'sha. Moskvada 1,5 yil qatnaganman. Mozorga tushib beraman. Metroga chiqdik. Aytaman, 7 ta odam bitta o'lik o'lar. Baqiraymi? Olyapti. Mana biz o'sha metroga keldik. Yo'q, xat videoga olyapman, gaplashib. Nima gap mana? Metrodan tushdik, ya'ni endi bu yoqqa dars qaytib ketishimizga kutyapmiz. Bu yoqdan keldik. Tuzuymisizlar, charchamasdan. Metro kutyapmiz. Metroni kutyapmiz mana, metroga tushdik. Dam olgani keldik, maza qildik. Ha? Biz 6 yil oldin borsak ham deyman. Kontrat aylik? Xudo xohlasa, bu yoqdan metro kelarkan, endi bu yoqqa ketamiz, bu yoqdan keldik. Xudo xohlasa. Endi mazasi bilingan. Kunimiz yaxshi o'tyapti, Xudoga shukr. Metroda ozgina qoldi, hozir metroda kutyapmiz. Nima gaplar? Mavlono? Nima gap? Qalaysan? Ochil, ochil. Ket, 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 ket. Mana yerda turib olaman. Videolar bilan gaplashdim. Aziz do'stlar, mana biz o'sha joyda topdik. Xudo xohlasa, bu yerda ham aylanamiz. Aziz do'stlar, mana shu soatimiz 2:54 olmuş. Saat ketyapmiz. Zaprab ketamiz, zaprab qilyapmiz. Bor yo'q. 2:44 bo'libdi. 54 ekan, 2:54 bo'libdi. Xudo xohlasa uyga ketyapmiz, Andijonga yo'l olyapmiz. Hozir Toshkentdamiz. Zaprab chaqilib, zaprabga topish ham qiyin bo'lib ketdi. Gaplar zaprabga topib, to'g'ri Andijonga haydaymiz. Salomon yetib oldik degan. Kunimiz zo'r o'tdi, hamma yo'l zo'r bo'ldi, Xudo xohlasa. Dengiz bilan Qora dengiz deb mana. Televaldan qaytyapmiz, Andijonga qaramasdan. Uyqudan tushib bag'lisimda uxlab qolyapti. Ashshi uxlab qolib, ko'zlar ketib qolyapti. Qo'shiq aytib, "Joy ansambl. 1 2 3 ketdi." Начинается, boshlanadi. Sochlari qaysi qo'shiqni aytyapti o'zi? Esimdan chiqib qoldi. Dala. Shu bala o'rada ketyapti. Nima qilyapsan esa? Orqada ketsam, mayalasi kelarsin o'ylayapti desa. Oldida ketsa ham o'rani bir yo'li shapkalargacha do'ppisini ustidan chaqib uraman. Qanaqa qilasiz? Oq yo'l deyapti. Oq yo'l so'rayapti nima? Oq yo'l. Mana o'sha quyoshlar chiqdi, soatimiz mana Perevaldan o'tib soat 6:04 bo'libdi. Pereval 1 soat Pereval yurdik. Yo'llama rosa uyqular keldi. Eplab Xudoga shukr mana shu eski zapravkamizga kelib oldik. Endi bu yergacha dam olib, bu yergacha dam olib, keyin yana dars уже Andijonga qaytamiz. G'azablar. Masalan, muhimi Perevaldan o'tib oldik. Perevaldan qarab o'tamiz dedi. Yaxshi, Xudoga shukr, yaxshi o'tib ketdimi yo'q. Eplab kelib oldik shu yerga. Bundan buyog'i endi Xudo xohlasa yengilroq. Eson omon uyga borib olaylik. Andijonga o'zimizga qaytib olamiz degan umiddamiz. Shunaqa gaplar, gaplarim olg'a-olg'a bo'lib ketyapti. Charchadim to'g'risi. Uxlamaganimga ancha bo'ldi. Uyqu kam bo'lyapti to'g'risi. Yo, shopir uxlab qolmasin deb, oshnamiz uxlab qolmasin deb ko'z ketib qolayotgani. Hech kim uxlamayapti. Uxlamasdan ketyapmiz boshda, shuning uchun uyqu kam bo'lyapti, Xudo xohlasa. Ad dushi endi borib bitta uxlayib damni olaman. Eson omon joyga qaytib olsak. Shunaqa gaplar. Oshnamlar, sheriklar zapravka qilgan kirib ketdi ichkariga. Hojatxonaga. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change.